Men ham ayol, oddiygina o'zbek ayoli. Zebu ziynat, zar zevarga yo'q uncha hushim. Ikir chikir mayda gaplar, fisqu fasodga kurashaman bu hayotda yetgancha kuchim. Ba'zilarday unchalik ham loqayd emasman. Keksa bu dunyomizning g'am tashvishlariga. Kimlardir oyoq bossa kulib yuzimga. Kuymadim, panoh topdim do'st yordan o'zimga. Shu zayil oradan ko'p yillar o'tib, anchayin yoshimni ham yashab qo'yibman. Shuncha yil yashadim men nimani kutib, gohida men sarobni ham baxtga yo'yibman. Kimlargadir sevilibman, kimnidir sevdim. Lahzalik bu umrimning bir go'zal onida haqiqiy baxt neligini topmadim asli. Yashab keldim orzularning zo'r to'fonida. Maylida baxtim mening bolajonlarim. Ular axir tirgagimdir olar yonimni. Ularni deb kechdim axir qancha baxtlardan. Kerak bo'lsa qurbon qilay jismu jonimni. Hayot shirin inson uchun ulug' bir ne'mat. Odamlar ham butun borliq erur jon dilim. Yashasam bas kechmay nomus, kechmay iymondan. Sabru toqat bardosh bersin o'zi Allohim.